Bizga juda ham ko'p kelib tushadigan savollardan bittasi bu KDB bankshot nima? KDB bankshot qachon va qayerga qo'yiladi? Qancha summa qo'yiladi va qachon yechib olish mumkin? Inshaalloh bu hamma savollarga birma-bir bugun sodda qilib javob berishga harakat qilaman. Assalomu alaykum hammaga. Ismim Mirzo Mahmud. Janubiy Koreyaning Wusong universitetida tahsil olganman va 2023-yildan beri Global Consulting va EduPlus Agency asoschisi sifatida hozirgi kunga qadar 500 dan ortiq talabalarga Koreyada muvaffaqiyatli vizalarni olishlarida yaqindan yordam berib kelyapman. KDB bankshot bu O'zbekiston elchixonasiga yoki Koreya immigratsiyasiga viza olish uchun ariza topshirayotgan talabalarda bo'lish kerak bo'lgan majburiy me'yoriy hujjat hisoblanadi. KDB bankshot necha pul qo'yilishi kerak va qancha muddat qo'yilishi kerak? KDB bankshotda O'zbekiston elchixonasiga kasbiy ta'lim, bakalavr yoki magistratura yo'nalishiga topshirmoqchi bo'layotgan talabalar 1 oy 1 kun muddatga 12,5 ming Seuldan tashqari hududlar uchun 15,600 Seul territoriyasi uchun qo'yilishi kerak va 1 oy muddatda, ya'ni 1 oy 1 kun muddatda saqlanib turishi kerak. KDB bankshot bu Toshkent shahrida joylashgan ikkita filiali bor. O'zbekiston elchixonasi va Koreya immigratsiyasi aynan mana shu Toshkentdagi KDB bankdangina ma'lumotnoma qabul qiladi. Boshqa o'zimizning mahalliy banklardan qo'yilgan spravkalar qabul qilinmaydi. Va asosiy hammani o'ylantirgan savol pulni qachon yechib olsa bo'ladi. KDB bankshotda 3 oy muddat qo'yilgan taqdirda, ya'ni Telex viza uchun odatda 3 oydan keyin pul yechib olishlik tavsiya qilinmaydi, chunki Koreya immigratsiyasi spravkani qayta so'rab olish ehtimoli bor va agar siz pulni yechib olgan bo'lsangiz, qayta spravka qilib bera olmaysiz. O'zbekiston elchixonasida kasbiy ta'lim, bakalavr yoki magistratura yo'nalishiga topshirayotgan talabalar 1 oy 1 kun muddat o'tkazib turib pulinglarni yechib olsanglar bo'ladi, chunki O'zbekiston elchixonasi qayta spravka so'ramaydi. Kanalimizga qo'yib borayotgan foydali videolarimizni kuzatib boring. Inshaalloh bu ma'lumotlar bilan siz hech qanaqa konsaltinglar xizmatsiz mustaqil Koreyaga ketish imkoniyatiga ham ega bo'lishingiz mumkin.